eslaysizmi meni ham? Yoki chiqdim yoddan? Yaralganmish bir ekam, xafa bo'ldim hayotdan. Yurak ezgan chog'lari, kezib kuzgi bog'larni, yolg'izlik oqshomlari eslaysizmi meni ham? Qismat ekan, kim bilar? Kul bo'larkan cho'q dillar. Unuttirmay shum yillar eslaysizmi meni ham? Atardingiz hayotim. Qadirdon yetti yotim. Yodingizdami otim eslaysizmi meni ham? Taqdirga bormi tadbir? Birgina chora sabr. Hech yo'q oyda yilda bir eslaysizmi meni ham? Deydilar vaqt davolar. Yo ajal haqqin olar. Qilinganda duolar eslab turing meni ham. Eslaysizmi meni ham?